uchastka saylov komissiyasi tomonidan saylov kuni amalga oshiriladigan vazifalar va ovoz berishni tashkil qilish. Ovoz berish xonasidagi soat 7:30 ni ko'rsatmoqda. Saylov kuni ovoz berish binosi uchastka saylov komissiyasi a'zolarining jami yoki kamida 3dan 2 qismi hozir bo'lganda ochiladi. Bunda saylovchilar, siyosiy partiyalardan, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlaridan, xorijiy davlatlar va xalqaro tashkilotlardan kuzatuvchilar va ommaviy axborot vositalari vakillari hozir bo'lishlari mumkin. Uchastka saylov komissiyasi raisining o'rinbosari kuzatuvchilarni, ommaviy axborot vositalari vakillarini tegishli saylov komissiyasi tomonidan berilgan mandati va shaxsini tasdiqlovchi hujjati asosida ro'yxatga oladi. Shundan so'ng o'z vakolatlarini to'laqonli hamda to'sqinliksiz amalga oshirish uchun ovoz berish xonasining ular uchun ajratilgan joyiga yo'naltiradi. Yodda tuting, ovoz berish xonasi shay holatga keltiriladi. Uchastka saylov komissiyasi raisi yoki rais o'rinbosari tomonidan komissiya a'zolarining ovoz berish kunidagi vazifalari taqsimlanadi. Vazifalar taqsimlangandan so'ng uchastka saylov komissiyasining raisi komissiyaning a'zolari bilan birgalikda saylov qutilarining bo'shligini tekshiradi va ularni bir marotaba ishlatiladigan plastmassa plombalar bilan plombalaydi. Plombalar raqami ko'rsatilgan holda belgilangan shakldagi dalolatnoma tuziladi. Saylov qutilari plombalangandan keyin komissiyaning 2 nafar a'zosi tomonidan imzolangan, muhr bilan tasdiqlangan holda tayyorlab qo'yilgan saylov byulletenlari dalolatnoma asosida uchastka saylov komissiyasining raisi tomonidan saylov byulletenlarini saylovchiga beradigan uchastka saylov komissiyasi a'zolariga topshiriladi. Saylovchilarga tartibli ravishda byulletenlarni berish maqsadida mas'ul uchastka saylov komissiyasi a'zolariga saylovchilar ro'yxati alifbo ketma-ketligida taqsimlab beriladi. Yodda tuting, saylov kuni saylov uchastkasida soat 8:00 da O'zbekiston Respublikasining davlat madhiyasi yangraydi. O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi yangraganidan so'ng uchastka saylov komissiyasi raisi ovoz berish boshlanganligini e'lon qiladi. Uchastka saylov komissiyasi raisi tomonidan saylov uchastkasidagi saylovchilar soni, tuman shahar saylov komissiyasidan olingan saylov byulletenlarining soni, shuningdek, muddatidan oldin ovoz berganlar soni ma'lum qilinadi. Ushbu ma'lumotlarni uchastka saylov komissiyasi kotibi saylov uchastkasida ovozlarni sanab chiqish natijalari to'g'risidagi yakuniy bayonnomaga kiritadi. Uchastka saylov komissiyasining raisi yoki rais o'rinbosari tomonidan ovoz berish boshlanganligi haqida aloqa vositalari orqali tuman shahar saylov komissiyasiga xabar beriladi. Uchastka saylov komissiyasi tomonidan saylovchilarga taqdim etilgan saylov byulletenlari sonining hisobi har soatda yuritib boriladi. Saylov byulletenlari sonining hisobi to'g'risidagi ma'lumotlar tegishli saylov komissiyalariga berib turiladi. Saylovchilar uchastka saylov komissiyasi binosiga kelganida vazifalar taqsimotiga binoan saylovchini saylov uchastkasiga navbat bilan kirishni tartibga soladigan a'zosi kutib oladi. Saylovchining shaxsini tasdiqlovchi hujjati bor bo'lsa, saylov jarayonlarini boshqarish axborot tizimiga mas'ul bo'lgan komissiya a'zosiga yo'naltiradi. Saylovchi uchastka saylov komissiyasining a'zosiga o'z shaxsini tasdiqlovchi hujjatni taqdim etadi. Pasport, identifikatsiya ID karta, yangi namunadagi milliy haydovchilik guvohnomasi, fuqarolik pasportini yo'qotgan fuqarolarga ichki ishlar organlari tomonidan berilgan vaqtinchalik ma'lumotnoma, harbiy xizmatchilar uchun harbiy guvohnoma, uchastka saylov komissiyasining saylov jarayonlarini boshqarish axborot tizimi bo'yicha mas'ul a'zosi saylovchining shaxsini tasdiqlovchi hujjat asosida saylov jarayonlarini boshqarish axborot tizimidan yuklab olingan saylovchilar ro'yxatidan kompyuter yordamida saylovchining ism-sharifini qidirib topadi. Saylovchi saylovchilar ro'yxatida bor bo'lsa, saylovchiga saylovchilar ro'yxati bo'yicha tartib raqamini qog'ozchaga yozib beradi va unga o'z navbatini kutishini iltimos qiladi. Navbat kelganidan so'ng saylovchi uchastka saylov komissiyasining saylov byulletenini berishga mas'ul a'zosiga yo'naltiriladi. Saylovchilar ro'yxatidagi ma'lumotlari tekshirilgan saylovchi saylov byulletenini berishga mas'ul uchastka saylov komissiyasining a'zosiga o'z shaxsini tasdiqlovchi hujjatni ko'rsatadi hamda unga saylovchilar ro'yxatidagi tartib raqamini aytib, saylovchilar ro'yxatiga imzo qo'yadi. Shundan keyin unga tegishli saylov uchun bir donadan saylov byulleteni beriladi.
Saylovchining saylovchilar ro'yxatidagi ma'lumotlari tekshirilishi natijasida saylovchi mazkur saylov uchastkasining saylovchilari ro'yxatida mavjud emasligi aniqlansa, saylovchi shaxsini fuqaroligi va yashash joyini ushbu saylov uchastkasi hududida doimiy yashash joyi yoki vaqtincha turgan joyi bo'yicha ro'yxatga olinganligini tasdiqlovchi hujjat asosida uchastka saylov komissiyasi raisiga ariza bilan yozma shaklda murojaat qiladi. Uchastka saylov komissiyasi raisi saylovchining arizasini qabul qilib oladi va saylovchining doimiy yoki vaqtincha ro'yxatga olingan yashash joyidan kelib chiqib, uni ushbu saylov uchastkasining saylovchilar ro'yxatiga kiritish yoki kiritmaslik masalasini hal etadi. Yodda tuting, uchastka saylov komissiyasi a'zosi boshqa shaxs uchun ovoz bermoqchi bo'lgan saylovchiga saylov byulletenini berishi taqiqlanadi. Saylovchining iltimosiga binoan saylov byulletenini to'ldirish uchun Brayl alifbosi asosida tayyorlangan trafaret beriladi. Saylovchiga 4 saylov byulleteni beriladi. Birinchisi, Oliy Majlisning Qonunchilik palatasi deputatiga nomzodni yoqlab ovoz berishi uchun. Ikkinchisi, Oliy Majlisning Qonunchilik palatasidagi proporsional taqsimlanadigan o'rinlarga siyosiy partiyani yoqlab ovoz berishi uchun. Uchinchisi, Xalq deputatlari viloyat kengashi deputatiga nomzodni yoqlab ovoz berishi uchun. To'rtinchisi, Xalq deputatlari tuman yoki shahar kengashi deputatiga nomzodni yoqlab ovoz berishi uchun. Saylovchi saylov byulletenini olgach, uni yashirin ovoz berish kabinasida yoki xonasida to'ldiradi. Bunda saylovchi o'zi yoqlab ovoz berayotgan nomzodning familiyasi, siyosiy partiyaning nomi ro'parasida o'ng tomonda joylashgan bo'sh kvadratga plus yoki tasdiq yoxud X belgisini qo'yadi. Yodda tuting, saylovchiga tegishli saylov uchun bittadan ortiq saylov byulleteni berilishiga yo'l qo'yilmaydi. Buzib qo'yilgan saylov byulleteni saylovchining iltimosiga ko'ra yangisiga almashtirilishi mumkin. Ovoz berish vaqtida buzib qo'yilgan saylov byulletenlarining orqa tomonidan tegishli belgi qo'yiladi va har bir saylov turiga qarab alohida saqlanadi. Ovoz beruvchi tomonidan byulletenni to'ldirish vaqtida xatoga yo'l qo'yilgan va uning o'rniga yangi saylov byulleteni berilgan. Bu haqda saylov ro'yxatida hamda bekor qilingan buzilgan saylov byulletenining orqa tomonida tegishli belgi qo'yilgan saylov byulleteni buzilgan hisoblanadi. Yodda tuting, saylov byulletenini to'ldirilgan holatda yoki uni to'ldirish jarayonini suratga yoxud videoga olish, olingan tasvirlarni tarqatish, shu jumladan ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirish taqiqlanadi. Yodda tuting, saylov byulletenini to'ldirish chog'ida yashirin ovoz berish kabinasi yoki xonasida ovoz beruvchi shaxsdan boshqa shaxslarning hozir bo'lishi taqiqlanadi. Saylov byulletenini mustaqil ravishda to'ldirish imkoniyatiga ega bo'lmagan saylovchi o'z xohishiga ko'ra yashirin ovoz berish kabinasiga yoki xonasiga boshqa shaxsni taklif qilishga haqli. Bundan saylov komissiyasi tarkibiga kiradigan shaxslar, kuzatuvchilar va ommaviy axborot vositalari vakillari mustasno. To'ldirilgan saylov byulletenini ovoz beruvchi saylov qutisiga tashlaydi. Saylov byulletenini saylov qutisiga tashlanishini nazorat qiluvchi a'zo, agarda saylovchi saylov byulletenini tashlamasdan chiqib ketmoqchi bo'lsa, uni to'xtatadi va saylov byulletenlarini saylov qutisiga tashlashi lozimligini tushuntiradi. Uchastka saylov komissiyasi raisining o'rinbosari ovoz berib bo'lgan saylovchini binodan kuzatib qo'yish choralarini ko'radi. Eslatma: shu tartibda ovoz berish jarayoni o'tkaziladi. Yodda tuting, saylov qutilari uchastka komissiyasi a'zolariga hamda kuzatuvchilarga ko'rinib turishi kerak. Saylov kuni ovoz berish vaqtida uchastka saylov komissiyasi binosida quyidagilar hozir bo'lishi mumkin. Tegishli uchastka saylov komissiyasi a'zolari, yuqori turuvchi saylov komissiyasi a'zolari, siyosiy partiyalarning kuzatuvchilari, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlarining kuzatuvchilari, ommaviy axborot vositalari vakillari, xorijiy davlatlar va xalqaro tashkilotlardan kuzatuvchilar. Uchastkadagi saylovchilar ro'yxati bo'yicha ovoz berishda ishtirok etuvchi saylovchilar. Yodda tuting, ovoz berish vaqtida uchastka saylov komissiyasi binosida hozir bo'lishga ruxsat etilgan shaxslardan tashqari boshqa shaxslarning bo'lishiga ruxsat etilmaydi. Binoda ushbu zarur tartibni saqlab turish mas'uliyati uchastka saylov komissiyasi raisining zimmasida bo'ladi. Uchastka saylov komissiyasi binosida hozir bo'lishga ruxsat etilgan shaxslar tegishli komissiyalar tomonidan berilgan maqomini tasdiqlovchi mandat,
guvohnomasini boshqalarga ko'rinadigan holda taqqan bo'lishlari shart. Uchastka saylov komissiyasi raisi ovoz berish binosida tinchlik saqlanishi va tartibga rioya qilinishini ta'minlash, ovoz berish va ularni sanab chiqishda g'ayriqonuniy to'sqinliklar vujudga kelganida ichki ishlar yoki Milliy gvardiya xodimlariga murojaat qilishi mumkin. Bunda ichki ishlar yoki Milliy gvardiya xodimlari zudlik bilan voqea joyiga yetib kelishlari lozim. Yodda tuting, ichki ishlar va Milliy gvardiya xodimlari tomonidan saylov uchastkasi hududidagi tartibsizlik, g'ayriqonuniy xatti-harakatlar bartaraf etilgandan so'ng uchastka saylov komissiyasi raisi ko'rsatmasi asosida saylov uchastkasi binosini tark etishlari va saylov jarayoniga xalaqit bermaydigan joyga joylashishlari shart. Saylovchining turgan joyida ovoz berishini tashkil etish. Ayrim saylovchilar sog'lig'ining holatiga yoki boshqa sabablarga ko'ra ovoz berish binosiga kela olmagan hollarda tegishli uchastka saylov komissiyasi ovoz berishni ushbu saylovchilarning saylov kuni yoki saylov kuniga qadar qilgan yozma yoki og'zaki iltimosiga binoan ular turgan joyida tashkil etadi. Bunda uchastka saylov komissiyasi a'zosi qaydlov daftariga saylovchining familiyasi, ismi, otasining ismi, yashash joyi, murojaat qilingan vaqti haqida tegishli yozuv kiritadi va ushbu ma'lumotlar uchastka saylov komissiyasi a'zosining imzosi bilan tasdiqlanadi. Uchastka saylov komissiyasi tomonidan saylovchi turgan joyida ovoz berishni tashkil etish saylov kunidagi ish hajmi va vaziyatdan kelib chiqqan holda amalga oshiriladi. Saylovchilarning murojaatlari bo'yicha ular turgan joyga ko'chma saylov qutisi bilan boradigan uchastka saylov komissiyasining a'zolari murojaatlar sonidan kam bo'lmagan miqdordagi byulletenlarni imzo chekib oladilar. Saylovchilar murojaatlarining soni, shuningdek ishlatilgan va qaytarilgan saylov byulletenlarining soni belgilangan shaklda alohida dalolatnomada qayd etiladi. Uchastka saylov komissiyasining kamida 2 nafar a'zosi ko'chma saylov qutisi bilan saylovchining turgan joyiga yuboriladi. Ular saylovchining xohish irodasi sir saqlanishiga rioya etilgan holda ovoz berish amalga oshirilishini ta'minlaydi. Bunda kuzatuvchilar va ommaviy axborot vositalari vakillari hozir bo'lishi mumkin. Turgan joyida ovoz berishni amalga oshirish uchun saylovchi tegishli uchastka saylov komissiyasining a'zosiga o'z shaxsini tasdiqlovchi hujjatini ko'rsatadi, belgilangan shakldagi saylovchilar ro'yxati ko'chirmasiga imzo qo'yadi. Shundan keyin unga tegishli saylov uchun bir donadan saylov byulleteni beriladi. Saylovchi yashirin ovoz berib bo'lganidan so'ng saylovchilar ro'yxatining tegishli joyiga turgan joyida ovoz berdi yozuvi kiritiladi. Uchastka saylov komissiyasi a'zolari muddatidan oldin ovoz bergan bo'lishlari kerak. Komissiya a'zolari tomonidan saylov kuni ovoz berish qutisiga saylov byulletenlarini tashlash qat'iyan taqiqlanadi. Mazkur videorolik Markaziy saylov komissiyasining 2024 yil 2 iyuldagi 13.43 son qarori bilan tasdiqlangan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputatlari, xalq deputatlari, viloyat, tuman va shahar kengashlari deputatlari saylovida ovoz berishni tashkil etish va o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizom asosida tayyorlandi.